Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim chaqirib kelgan? Assalomu alaykum. Nima xizmat? Sovchilikka kelgandim. Mana uyda qizim yo'q, qanday sovchilikka keldi bu? Sani dastingdan hech bir tinchlik bormi, bacham? Qizlar uyga kelib, sovchilikka keldim deydi. O'g'lingizga emas, sizga kelgandim sovchilikka. Ana, siz dastingizdan tinchlik bormi yo'qmi? Olmish shakirdingiz, oila tinchmadingizmi? Yengdan ko'rdingiz, ye. So'ragan, ana chetroqda gapirishadi. So'ragan ayb yo'q, kimsiz? Tanimadingizmi? Ana o'qini jo'ralaringiz bilan. Sekinroq gapiring, hamma eshitish shart emas. Faqat shuni uyga kelgancha menga Instagramda yozsangiz, o'zim bor edim-ku. Instagramdan ikkinchi topolmadim. Aytadi. Ha? Hozir kelaman, to'xtang. To'g'risini aytinglar, uy sotdingizmi? Yo'q, sotmadim. Zaliga qo'ydingizmi? Yo'q, hech nima qilmadim. Bunga nima olib beraman dedingiz? Hech narsa olib beraman Bu dedim. o'zidan o'zi kelmaydi, unga qarang. Siz bo'ylishingizga qarang, uni turishiga qarang. Astag'firulloh. Hech narsa olib beraman demadim. Aniqmi? Aniq. Men hozir bitta o'zidan so'ray, qani shu yerda o'tiring. So'rama bacham. Menga qarang, qani siz urib o'ldiraymi, o'zingiz aytasiz nima ekaningiz, ha? Menga qarang, bu odamda na chiroy bo'lmasa, gavda bo'lmasa, yoshab olmishda bo'lsa, bir moshin so'shin hech narsasi bo'lmasa, nimaga keldingiz bunga? Avtosalonlari bor. Avtosalon? Qanaqa avtosalon? Xabar? Avval? Yangi chiqqan modeldan olib beraman. Olib ham beray ekan yangi chiqqan modelda. Ha, bo'ldi, sherda turamiz keling. Havali boshlig'i, havali boshlig'i, ha? Bunga haval, yangi havalcha biz 5 yildan beri oq velikcha sarson bu yo'q o'taman, men sarson, ha? Jonim bacham, endi hech kim bilmasin, qo'y qani. Qanday hech kim bilmaydi? Hozir birinchi onam aytaman, keyin butun qishloq biladi, sharmanda bo'ladi. Jonim bacham, onang aytma, butun qishloq bilsa, onang bilmasin, qaym. Shunga olib beraman degan modelini senga olib beraman. Yuring ketdik, olib berasiz. Yur bacham. Mana bacham, haval hashitni olib bermoqchidim bunga. Ha, havali bu model qachon chiqdi? Yaqinda prezentatsiyasi bo'ldi. Ikkita model chiqdi. Benzinligi, gibridi chiqdi. Unga gibrididan bosdim. Bunga puli qayerdan oldingiz? Boshlanish to'lovini bersang, o'zini tannarxini to'ringlar, rasroshkaga beribdilar buni. Zo'r ekan-ku. Qarang buni, ana manzili qayerda? Manzili Buxoro shahar viloyati avtositida joylashgan Haval Buxoro avtosalonida qilibdilar. Ular doim birinchilardan bo'lib olib keladilar modelni. Zo'r ekanda, xuddi darrov aytdingiz-ku, nomini rasmiylashtirib boshlanish. Cho'lari xuddi men aytib berasiz shu mashina. Shungami? Ha. Senga kichkinaroqdan olib beray. Bo'lmasa onam bilay ekanda. Ya jonim bacham bilmasin, olib beraman, to'xta.